Assalomu alaykum. Bugun mobil o'yin yaratish kursi haqida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, bu kurs o'zi kimlar uchun? Kurs 8 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimiz uchun mo'ljallangan. Kursimiz 3 oylik bo'lib, 3 oy davomida 3 tane dastur o'rgatib boriladi. Kursni boshidan boshlab Bulbox dasturi o'rgatiladi boshida va bu dasturni skachat qilib olish, kompyuterga o'rnatish, unga akkaunt ochish va umuman dastur bilan tanishishdan boshlab o'rgatiladi. Kurs qatnashchi uchun nov ma'lumotlarga ega bo'lish kerak degan bo'lsa, kurs qatnashchi uchun kompyuterni o'zi haqida ozroq bilimga ega bo'lsak, ya'ni yoqish, o'chirish, papka ishlagani uchun ozroq ma'lumotga ega bo'lsak, qolgan hamma narsa kurs davomida o'rgatib boriladi. Xo'p, demak, birinchi oyimizda to'liq Bulbox dasturi o'tiladi. Ya'ni o'quvchilarimizga darsda davomida birgalikda o'quvchilar bilan birgalikda o'yinlarni yasab boramiz. Xo'p, darsda o'yin yasash bilan birgalikda u o'yinni menyulari, nastroykalarini tuzish bular ham o'rgatib boriladi. Aynan bolajonlarimiz uchun qiyin bo'lmasligi uchun Bulbox dasturi tanlangan. Bu yerda dasturlashdagi kodlardan foydalanish shart emas. Bu yerda nodoviy tizim ishlaydi. Nodoviy tizimda ani blokchalarni bir-birini ulatib turib, o'shaning asosida logikalar yoziladi. Ya'ni bu o'quvchilarimizni birinchidan o'rganishini oson, bajarish oson bo'lgan va bu kelajakda keyingi etapda misol uchun dasturlash sohasiga kiradigan yoki bo'lmasam katta dasturlarda katta game developer bo'laman desalar, ana shuning uchun ham birinchi qadam vazifasini o'tab beradi. Ikkinchi oyda bizga Cinema 4'da dasturunda aynan aşı zötelenip durgan oyunumuz üçün koşumça 3D modellerini yasasını örgənəmiz. Yani oyunun içinde bola digən obyektlerimiz, 3D obyektlerimiz esasen aşı Bulbox programmanın içinde alamız ve chatte saytlardan bespotlu saytlardan bize skacat atıp alışımız mümkün. Ve bu bilen bir gelikte aynan şu Cinema 4'da dasturunda okulçularımızın özleri gerek boğan 3D modellerini yasab aynan şu oyuna caylaştan örgətilinir. Üçüncü ayda ko'pchilikka tanish bo'lgan Unreal Engine dasturi o'rgatiladi. Bu dasturimizda ko'plab dunyoga mashhur o'yinlar yasalgan bo'lib, misol uchun ko'pchilik bolalarimiz sevib o'ynagan o'yin bu PUBG Mobile. PUBG Mobile ham aynan Unreal Engine dasturida yaratildi. Xo'p, bu dasturimiz o'zi katta va mukammal programma bo'lishiga qaramasdan bolalarimizga buni birinchi etapi o'rgatiladi. Ya'ni dasturni ustanovka qilish, u bilan dastur bilan tanishish va o'zlarining ilk o'yinlarini yasab ko'rish, unchalik mukammal bo'lmagan o'yinlarni yasab ko'rish. Biz birinchi oyda o'rgangan Bulbox dasturimizda ana nodoviy tizimdan foydalanib qoidalarni yozishni o'rganganmiz va 3-chi oyda ham aynan Unreal Engine ichida Blueprint tizimasi, ya'ni o'sha nodoviy tizimga o'xshash tizimda kodlarni yozish mumkin. Ya'ni aniqroq kod yozmasdan o'yin qoidalarini yozish mumkin bo'ladi. Derslerimiz 90% ameliyattan faydalanılan holda o'tiladi, ya'ni nazariy bilimlar ham beriladi va ko'proq o'quvchilarimiz aynan o'zlari doimiy o'yin yasash bilan mashg'ul bo'lishadi. O'quvchilarimizga darsda qiziq bo'lgan tomonlardan biri ular nafaqat o'zlari telefonlarda o'yin o'ynash, uyda o'yin o'ynashlari bilan birgalikda aynan o'sha o'yinlarni qanday yasalishlarini ham dars davomida bilib olishadi va o'zlari yasagan o'yinlarni telefonlarda o'zlari o'ynab test qilib ko'rishliklari mumkin bo'ladi. Bu albatta bu o'sha dasturlash sohasiga va game developing sohasiga bo'lgan ilk qadamlar hisoblanadi. Hammaga rahmat.